Assalomu alaykum. Qadrli tomoshabinlarim, aziz pensiya oluvchilar va ularning yaqinlari. Bugun men sizning moliyaviy barqarorligingiz, ertangi kunimizning tinchligi haqida juda muhim masalani ko'tarmoqchiman. Diqqat. Aprel oyining oxirigacha amalga oshirishingiz shart bo'lgan bir qator muhim ishlar bor. Bu ma'lumot sizning pulingizni yo'qotmaslik, pensiya va nafaqalaringizni o'z vaqtida to'liq hajmda olishda hayotiy ahamiyatga ega. Agar siz ushbu videoni oxirigacha ko'rmasangiz, bilmasdan katta muammoga duch kelishingiz mumkin. Shuning uchun hozirroq kanalimga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu video har bir pensiya oluvchiga yetib borishi juda muhim. Aslos muammoning mohiyati, ilgari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Qadrli do'stlar, hammamizga ma'lumki, keyingi yillarda yurtimizda ijtimoiy himoya tizimi, xususan pensiya ta'minoti borasida ulkan o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Bu o'zgarishlarning asosiy maqsadi jarayonlarni soddalashtirish, shaffoflikni oshirish va eng muhimi sizning pensiya va nafaqalaringizni uzilishlarsiz, qulay tarzda olishingizni ta'minlashdir. Ilgari pensiya olish jarayoni ko'pincha an'anaviy, qog'ozbozlikka asoslangan tizim orqali amalga oshirilar edi. Ko'pchilik pensiyalarni pochta orqali yoki shaxsan Xalq banki filiallaridan naqd pul shaklida olar edi. Bu usulning o'ziga yarasha kamchiliklari bor edi. Uzun navbatlar, ba'zan pensiyaning kechikishi, yashash joyini o'zgartirganda hujjatlarni qayta rasmiylashtirishdagi murakkabliklar va eng muhimi naqd pul xavfsizligi masalasi. Endi esa vaziyat tubdan o'zgardi. Davlatimiz pensiya tizimini raqamlashtirish, uni eng zamonaviy texnologiyalar bilan uyg'unlashtirish yo'lidan bormoqda. Bugungi kunda aksariyat pensiya oluvchilar o'z pensiya va nafaqalarini bank kartalari orqali olishmoqda. Bu qulay, xavfsiz va tezkor usuldir. Ammo har qanday yangilik kabi bu o'zgarishlar ham o'ziga xos talablarni yuzaga keltirmoqda. Eng muhim talablardan biri bu, har bir pensiya oluvchining ma'lumotlarini muntazam yangilab borish. Ularning haqiqatda pensiya olishga haqli ekanligini tasdiqlash va tizimda ro'yxatdan o'tgan ma'lumotlarning to'g'riligini ta'minlashdir. Aynan shu nuqtada aprel oyi oxirigacha bajarilishi shart bo'lgan majburiyatlar yuzaga keladi. Bu shunchaki bir talab emas. Bu pensiya tizimining to'g'ri ishlashi va har bir fuqaroning huquqini himoya qilish uchun zaruriy choradir. Chunki noto'g'ri ma'lumotlar eski tizimda qolib ketgan, jonli bo'lmagan shaxslarga pensiya to'lash kabi noxush holatlarga sabab bo'lishi mumkin edi. Davlatimiz bu kabi xatolarning oldini olish va byudjet mablag'laridan oqilona foydalanish maqsadida yangi tartiblarni joriy qilmoqda. Asosiy qism mexi nimalarni bilish kerak? Kimlar xavotir olishi kerak va kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi? Demak, diqqat qiling. Aprel oyining oxirigacha amalga oshirilishi kerak bo'lgan asosiy ish bu pensiya oluvchilarning shaxsiy ma'lumotlarini tasdiqlash va ba'zi hollarda bank kartalarini yangi tizimga ulash yoki mavjud ma'lumotlarni qayta ro'yxatdan o'tkazish. Asosan bu jarayon pensiya va nafaqa oluvchilarning yagona ijtimoiy himoya reyestriga kiritilgan ma'lumotlarni dolzarblashtirish bilan bog'liq bo'ladi. Astirish, kimlar xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda xavotir olish kerak bo'lganlar bu asl bank kartasi orqali pensiya yoki nafaqa oluvchilar. Ayniqsa shu paytgacha bankdan maxsus karta olib, uni hech qanday joyda rasman ro'yxatdan o'tkazmaganlar yoki ma'lumotlar eski bo'lganlar. Sizning ma'lumotlaringiz yangi raqamli tizimda to'liq aks etmagan bo'lishi mumkin. Agar siz oxirgi 1 yil ichida pasportingizni ID kartaga almashtirgan bo'lsangiz, yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, bank kartangizni yangilagan bo'lsangiz, bu ma'lumotlarni pensiya jamg'armasiga bildirmagan bo'lsangiz, siz ham ushbu toifaga kirasiz. Shuningdek, nafaqa oluvchilar, ayniqsa ijtimoiy nafaqalarni, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga, boquvchisini yo'qotganlarga, yoshi tufayli nafaqalar oluvchilar ham diqqatli bo'lishlari shart. Chunki bu nafaqalar ko'pincha oilaning tarkibi, daromadi kabi ma'lumotlarga bog'liq bo'ladi va bu ma'lumotlar muntazam yangilanishi lozim. Keling, bir nechta hayotiy misollarni ko'rib chiqaylik. Misol bir o'qituvchi Dilfuza opaning holati. 65 yoshli Dilfuza opa uzoq yillar maktabda o'qituvchilik qilib, hozir pensiyada. U har oyda taxminan 1800 so'm pensiya oladi. Dilfuza opa ilgari pensiyasini qog'oz ko'rinishidagi maxsus daftar orqali olardi. Keyinchalik unga Xalq bankidan oddiy hujjat berishdi va pensiya shu kartaga tushadigan bo'ldi. Dilfuza opa yoshi ulug' bo'lgani uchun va nabiralari bank ishlari bilan shug'ullanib turgani uchun bu jarayonlarga unchalik ahamiyat bermagan. Uning pasporti hali eski namunadagi qizil pasport bo'lib,
biometrik pasportga yoki ID kartaga almashtirilmagan. Mana shu holatda Dilfuza opaga aprel oyining oxirigacha pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, o'z shaxsini tasdiqlashi, pasport ma'lumotlarini yangilashi va agar kerak bo'lsa, ID karta olish uchun tegishli joylarga murojaat qilish kerak. Agar u bu ishni qilmasa, uning bank kartasiga pensiya tushishi to'xtatilishi mumkin. Chunki tizimda uning ma'lumotlari eskirgan deb topiladi va xato yuzaga keladi. Natijada u may oyida o'z pensiyasini ola olmay qolishi ehtimoli juda yuqori. Tasavvur qiling, 20 million so'm bir oy kelmasa, u uchun qanchalik katta moliyaviy yo'qotish va qiyinchilik bo'ladi. Misoliki, tadbirkor Akmal akaning qo'shimcha nafaqasi. 2 yoshli Akmal aka nogironligi bo'yicha pensiya oladi va ayni paytda kichik tadbirkorlik bilan ham shug'ullanadi. Uning pensiyasi 1,2 million so'm bundan tashqari. Kam ta'minlangan oila a'zosi sifatida unga har oyda 600 ming so'm ijtimoiy nafaqa ham beriladi. Akmal aka har yili aprel oyida o'zining oilaviy ahvoli va daromadlari haqida ma'lumotlarni yangilab turishi kerak edi. Lekin bu yil u buni biroz unutgan yoki ahamiyat bermagan. Agar Akmal aka aprel oyining oxirigacha mahalla fuqarolar yig'inidagi mas'ul shaxsga murojaat qilib, oilaviy ma'lumotlarni va daromadlari haqidagi deklaratsiyasini taqdim etmasa, unga beriladigan 600 ming so'mlik ijtimoiy nafaqa to'xtatib qo'yilishi mumkin. Bu uning uchun jami 1,8 ming so'm bo'lgan oylik daromadining 1/3 qismini yo'qotish demakdir. Bu esa oilaning byudjetiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Misol 3, yangi manzilga ko'chgan Shahnoza opa. Asli 7 yoshli Shahnoza opa 2023 yilning oktyabr oyida Toshkent shahridan Samarqand viloyatiga qizining yoniga ko'chib o'tgan. U pensiya jamg'armasiga faqat yashash joyini o'zgartirganini og'zaki xabar qilgan. Ammo rasmiy hujjatlar bilan o'zining yangi manzilini rasmiylashtirmagan. Uning pensiyasi 10 million so'm. Hozirda pensiyasi hali ham Toshkentdagi hisob raqamiga tushmoqda. Shahnoza opaning holatida agar u aprel oxirigacha pensiya jamg'armasining Samarqanddagi bo'limiga murojaat qilib, yashash joyi o'zgargani haqidagi ma'lumotlarni rasman yangilamasa va pensiya ishini yangi manzilga o'tkazmasa, tizimda nomuvofiqlik yuzaga kelishi mumkin. Bu esa pensiya to'lovining vaqtincha to'xtatilishiga yoki katta kechikishlarga sabab bo'ladi. Har oylik 2,1 million so'm pensiyaning bir necha haftaga kechikishi uning uchun ham, qizi uchun ham katta muammo tug'diradi. Kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi. Xavotir olmasa ham bo'ladigan toifaga asosan so'nggi 6 oy ichida o'z ma'lumotlarini pensiya jamg'armasida yangilagan biometrik ID kartaga ega bo'lgan. Pensiya to'lovlari muntazam ravishda hech qanday uzilishlarsiz kelayotgan va barcha ma'lumotlari yangi tizimda to'g'ri aks etganligi tasdiqlangan fuqarolar kiradi. Shuningdek, juda keksa yoshdagi, mustaqil harakatlana olmaydigan nogironligi bor shaxslar, ba'zan vasiylikda yoki homiylikda bo'lgan shaxslar uchun ma'lumotlarni yangilash jarayoni pensiya jamg'armasi yoki mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan avtomatik ravishda amalga oshirilishi mumkin. Ammo shunga qaramay, xotirjamlik ham yaxshi emas. Baribir eng to'g'ri yo'l bu tekshirishdir. Agar sizning holatingiz yuqoridagi misollarga o'xshash bo'lmasa ham, baribir murojaat qilib, ma'lumotlaringiz dolzarb ekanligini tasdiqlash ortiqchalik qilmaydi. Asosiy qism 2. Qoidalardagi istisnolar, tuzoqlar va noaniq jihatlar. Endi esa bu jarayonda duch kelishingiz mumkin bo'lgan ba'zi istisnolar, tuzoqlar va e'tibordan chetda qolishi mumkin bo'lgan noaniq jihatlar haqida gaplashamiz. Axir har bir qoidaning o'z istisnolari bor va ba'zi jihatlar oddiy ko'zga ko'rinmasligi mumkin. Astronomik istisnolar. Ba'zi toifadagi fuqarolar uchun ma'lumotlarni yangilash jarayoni avtomatik tarzda yoki soddalashtirilgan tartibda amalga oshirilishi mumkin. Masalan, Mudofaa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati kabi kuch ishlatar tuzilmalardan pensiya oluvchilar uchun ularning ma'lumotlari ko'pincha idoralararo axborot almashinuvi orqali avtomatik tarzda yangilanadi. Ular pensiya jamg'armasiga bevosita murojaat qilishlari shart bo'lmasligi mumkin. Shuningdek, yakam yoshdan oshgan keksa fuqarolar yoki birinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar uchun agar ular mustaqil harakatlana olmasalar, pensiya jamg'armasi xodimlari yoki mahalla faollari yordamida uyga borib xizmat ko'rsatish amaliyoti joriy qilingan bo'lishi mumkin. Lekin bu har doim ham shunday bo'ladi degani emas. Shuning uchun aniqlik kiritish uchun baribir mas'ullarga murojaat qilish kerak. Hech qachon menga tegishli emas deb o'ylamang, har doim tekshiring. Tuzoqlar va noaniq jihatlar, firibgarlar faollashuvi, afsuski.
har qanday yangilik va majburiy chora-tadbirlar firibgarlar uchun qulay imkoniyat yaratadi. Sizga telefon orqali pensiya jamg'armasidan yoki bankdan deb qo'ng'iroq qilishib, kartangiz raqamini, kodingizni, shaxsiy ma'lumotlaringizni so'rashlari mumkin. Hech qachon bunday ma'lumotlarni telefonda aytmang. Pensiya jamg'armasi xodimlari yoki bank xodimlari sizdan hech qachon karta kodingizni, pasport serial raqamingizni yoki boshqa maxfiy ma'lumotlarni telefon orqali so'ramaydilar. Agar sizga shunday qo'ng'iroq bo'lsa, darhol aloqani uzing va pensiya jamg'armasining ishonch telefoniga yoki bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qilib, vaziyatni aniqlashtiring. Bu sizning pullaringizni firibgarlardan himoya qilishning eng muhim qoidasidir. Millionlab so'mlaringizni bir soniyada yo'qotishingiz mumkin. 2. Asosiy texnik muammolar va navbatlar. Aprel oyining oxirgi kunlarida pensiya jamg'armasi bo'limlarida, Xalq banki filiallarida yoki davlat xizmatlari markazlarida katta navbatlar paydo bo'lishi mumkin. Ko'pchilik oxirgi daqiqalarga qoldiradi. Agar siz bunga tayyor bo'lmasangiz, vaqtingizni bekorga sarflashingiz mumkin. Shuning uchun imkon qadar tezroq murojaat qiling. Raqamli tizimlarda ham ba'zan texnik nosozliklar, serverlarning band bo'lish kabi holatlar yuzaga kelishi mumkin. Bu esa sizning ishingizni kechiktirishi mumkin. Bank kartasi bilan bog'liq noaniqliklar. Ba'zi pensiya oluvchilar bir nechta bank kartasiga ega bo'lishlari mumkin. Masalan, UzCard va Humo. Pensiya qaysi kartaga kelishi va aynan qaysi kartaning ma'lumotlari tizimga kiritilganini bilmaslik chalkashliklarga sabab bo'lishi mumkin. Sizga ma'lumotlaringizni yangilashda. Pensiyangizni aynan qaysi bank kartasiga tushishini xohlayotganingizni aniq ko'rsatish so'raladi. Bu juda muhim, chunki agar noto'g'ri karta ma'lumotlari kiritilsa, pensiya boshqa hisob raqamiga ketish yoki umuman tushmay qolishi mumkin. Shuning uchun pensiya jamg'armasiga borishdan oldin pensiyangiz tushadigan asosiy bank kartangizni aniqlashtirib oling. Tiriklikni tasdiqlash tartibi. Asterisk ba'zi hollarda, ayniqsa chet elda yashovchi, lekin O'zbekistondan pensiya oluvchilar uchun shaxsan borib tiriklikni tasdiqlash yoki buni konsullik orqali amalga oshirish talab etilishi mumkin. Bu tartib vafot etgan shaxslar nomiga pensiya to'lanish kabi suiiste'molliklarning oldini olish uchun joriy qilingan. Agar sizning yaqiningiz chet elda bo'lib, O'zbekistondan pensiya olsa, bu masalani zudlik bilan hal etishlari kerak. Aks holda pensiya to'lovlari to'xtatiladi. 5. Mahalla fuqarolar yig'inining roli. Ba'zi ijtimoiy nafaqalar va yordam turlari bevosita mahalla tomonidan tayinlanadi yoki uning tavsiyasi asosida beriladi. Agar siz shunday nafaqalar oluvchisi bo'lsangiz, mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qilib, o'z oilaviy ahvolingiz, daromadlaringiz va yashash sharoitingiz haqidagi ma'lumotlarni tasdiqlab kelishingiz shart bo'ladi. Bu ma'lumotlar yagona ijtimoiy himoya reyestriga kiritilib, nafaqaning davomiyligini ta'minlaydi. Bu aniq jihatlarni bilish sizni kutilmagan muammolardan himoya qiladi. Har bir qadamda ehtiyotkor bo'ling va shubha tug'ilgan joyda rasmiy manbalardan aniqlik kiriting. Asosiy amaliy maslahatlar. Nimalarni qilish kerak? Demak, vaqt oz qoldi. Shuning uchun zudlik bilan harakat qilishimiz kerak. Quyida siz uchun aniq ko'rsatmalar beraman. Har bir qadamni diqqat bilan o'qib chiqing va unga amal qiling. Birinchi qadam: ma'lumot manbasini aniqlash va tekshirish. Avvalambor, ushbu ma'lumotlar qanchalik sizga tegishli ekanligini rasmiy manbalar orqali tekshiring. Buning uchun siz O'zbekiston Respublikasi pensiya jamg'armasining rasmiy veb saytiga tashrif buyurishingiz, ishonch telefonlariga qo'ng'iroq qilishingiz yoki bevosita pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, davlat xizmatlari markazlari DXM ham sizga bu borada aniq ma'lumot bera oladi. O'zingizga yaqin bo'lgan Xalq banki filialidan ham pensiya to'lovlari bilan bog'liq masalalarda maslahat olishingiz mumkin. Mahalla fuqarolar yig'inidagi mas'ul xodimlar ham sizga yo'l yo'riq ko'rsatishi mumkin. Ikkinchi qadam: kerakli hujjatlarni to'plash. Pensiya jamg'armasiga yoki davlat xizmatlari markaziga borishdan oldin quyidagi hujjatlarni o'zingiz bilan olishni unutmang. Biri: shaxsiy guvohnoma. Asterisk bu sizning fuqarolik pasportingiz, yangi namunadagi biometrik pasport yoki ID karta bo'lishi shart. Agar siz hali ham eski namunadagi gizil pasportdan foydalanayotgan bo'lsangiz, uni ID kartaga almashtirish zaruriyati tug'ilishi mumkin. Bu juda muhim, chunki yangi tizim asosan ID karta ma'lumotlariga asoslanadi. 2. Asarisk pensiya guvohnomasi bu sizning pensiya oluvchi ekanligingizni tasdiqlovchi asosiy hujjat. Bank kartasi.
pensiyangiz tushadigan bank kartasi, Uzcard yoki Humo va uning hisob raqami ma'lumotlari. Agar sizda bir nechta karta bo'lsa, aynan pensiya tushishini istagan kartani tanlab oling. Dard ask qo'shimcha hujjatlar. Agar siz nogironlik bo'yicha pensiya olsangiz, nogironlik guvohnomasi, agar boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha pensiya olsangiz, tegishli hujjatlar, oila a'zolari soni o'zgargan bo'lsa, oila tarkibi haqida ma'lumotnoma. Agar siz kam ta'minlangan oila hisobiga ijtimoiy nafaqa olsangiz, daromadingiz haqida ma'lumotnoma ham kerak bo'lishi mumkin. Bularni ma'lum fuqarolar yig'inidan olishingiz mumkin. 3-qadam, qayerga borish kerak? Asterisk asosiy murojaat nuqtalari quyidagilar: pensiya jamg'armasining tuman shtab bo'limi. Bu pensiya masalalari bo'yicha asosiy organdir. Siz bevosita o'zingiz yashayotgan hududdagi pensiya jamg'armasiga borib, ma'lumotlaringizni yangilashingiz zarur bo'lsa, ariza to'ldirishingiz va biometrik ma'lumotlaringizni barmoq izini qoldirishingiz mumkin. Bu ayni ma'lumotlari eskirgan yoki tizimda muammolar bor deb topilgan shaxslar uchun eng to'g'ri yo'l. Davlat xizmatlari markazlari, DXM, bu markazlar yagona darcha tamoyili asosida ishlaydi va ko'plab davlat xizmatlarini jumladan pensiya bilan bog'liq masalalarni ham amalga oshiradi. Ular orqali siz pensiya ma'lumotlaringizni yangilash, pensiya turini o'zgartirish yoki boshqa zaruriy xizmatlarni olishingiz mumkin. Xalq banki filiallari. Agar sizning asosiy muammoingiz bank kartasi bilan bog'liq bo'lsa, masalan, karta muddati tugagan, yo'qolgan yoki eski turdagi karta bo'lsa, Xalq banki filiallariga murojaat qilishingiz kerak. Ular sizga yangi karta ochishda yoki mavjud kartangizni yangi tizimga ulashda yordam berishadi. Lekin bank faqat karta bilan bog'liq masalalarda yordam beradi. Pensiya jamg'armasi bilan bog'liq ma'lumotlarni yangilash uchun siz baribir yuqoridagi ikkita organga murojaat qilishingiz shart. Mahalla fuqarolar yig'inlari. Agar siz ijtimoiy nafaqalar oluvchisi bo'lsangiz, avval mahallangizga borib, oilaviy ahvolingiz va daromadlaringiz haqidagi ma'lumotlarni tasdiqlab kelishingiz kerak bo'ladi. Ular sizga pensiya jamg'armasiga taqdim etilishi kerak bo'lgan kerakli ma'lumotnomalarni berishadi. 4-qadam, nimalarni yozish kerak? Ko'pincha sizga pensiya oluvchining ma'lumotlarini yangilash to'g'risida yoki pensiya to'lovini bank kartasiga o'tkazishni tasdiqlash to'g'risida nomli ariza beriladi. Bu arizada siz o'z shaxsiy ma'lumotlaringizni, F-ish, pasport seriyasi va raqami, JSHIR, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami, yashash manzilingizni, telefon raqamingizni va pensiya tushishini istagan bank kartangizning raqamini aniq ko'rsatishingiz lozim. Agar ma'lumotlaringizda o'zgarish bo'lgan bo'lsa, masalan, ism sharif, yashash manzili, bu haqda ham arizada ko'rsatishingiz kerak. Aytib o'tish joizki, barcha ma'lumotlarni aniq va to'g'ri kiritish juda muhim. Agar xato qilsangiz, jarayon kechikishi yoki takroran murojaat qilishingizga to'g'ri kelishi mumkin. 5-qadam, jarayonni yakunlash. Ariza topshirilgandan va hujjatlar tekshirilgandan so'ng sizning ma'lumotlaringiz tizimga kiritiladi. Ba'zi hollarda barmoq izi orqali biometrik identifikatsiya ham talab qilinishi mumkin. Bu sizning shaxsingizni tasdiqlash uchun zaruriy choradir. Jarayon yakunlangach, sizga ma'lumotlaringiz muvaffaqiyatli yangilanganligi haqida qog'oz varaqasi yoki elektron xabar berilishi mumkin. Bu hujjatni saqlab qo'yishni unutmang. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarni hal qilishda sizga yordam beradi. Qadrli tomoshabinlar, bu jarayonlarni aprel oyining oxirigacha amalga oshirish muhimligini yana bir bor takrorlayman. Oxirgi daqiqalarga qoldirmang. Hoziroq harakat qiling. Xulosa va yakuniy chorloq. Aziz pensiya oluvchilar, ushbu videoda berilgan ma'lumotlar sizning moliyaviy barqarorligingiz uchun juda muhim ekanligini yana bir bor ta'kidlayman. Aprel oyining oxirigacha pensiya jamg'armasi yoki davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilib, o'z ma'lumotlaringizni yangilashingiz, bank kartangizni ro'yxatdan o'tkazishingiz yoki mavjud ma'lumotlaringizni tasdiqlashingiz shart. Bu sizning pensiya va nafaqalaringizni uzilishlarsiz olishingizni ta'minlaydi. Unutmang, eng yaxshi himoya bu oldindan ogohlantirish va to'g'ri ma'lumotlarga ega bo'lishdir. Qabul qilingan har bir chora, har bir yangilik bu avvalo sizning farovonligingiz va qulayligingiz uchun qilinayotgan ishlardir. Sizningcha pensiya tizimidagi bu o'zgarishlar qanchalik foydali? Siz bu jarayonlardan o'tishda qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz? O'z fikr va tajribalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa pensiya oluvchilarga ham yordam berishi mumkin. Videoni do'stlaringiz va yaqinlaringiz bilan ulashishni albatta unutmang.
yosh ulug' onalarimiz va otalarimizga bu ma'lumotni yetkazishimiz kerak. Kanalimga obuna bo'ling va ushbu videoga like bosish orqali meni qo'llab-quvvatlang. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'ling.